Nima deymiz, to'polon qilmanglar bo'lmasam shunaqa bizdaqa holat bo'ladi. Shunisi bilan qiziq. Да. Bolalar gaz uryapti hozir. Hozir ikkinchi ekipaj kelyapsiz hozir. Ey, o'sha ketaylik qol. Ochada. Уже ko'payib ketdik, bolalar hamma kelyapti. Ha, hi, hi, tam. Shaharda yurishibdi-yu. Misol bir xillar bilan. Ularniki qanaqa bo'ladi? Отдельно bitta olamiz kunduzgiga. И kechasiga ham bitta olamiz. Chunki 6-3 тапка ni beraman desangiz, yo'llar tugab qoladi yo mashina ko'p. Shuning uchun bugun unaqa test drive kun bo'lmadi. Men tushunishim bo'yicha bugun kayfiyat ham o'ldi shekilli, ya. Yo'q, kayfiyat o'lmadi. Просто shunisi bilan qiziq o'zi aslida. Ну, конечно. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, gaplashamiz yana. Keyingi Подписаться vlogda qilinglar. ko'rishguncha, ha. Obuna Kommentariy bo'linglar, yozinglar, kommentariy onasini yozinglar. Endi to'rtta odam ko'rsa ham to'rtta layk ham для нас это 4000 tadek. Классно. Shunaqa. Sizlarni eng keyin odamlarga tavsiya beraman. Hozir поддержка qilinglar, уже потом будет поздно deb Ha, biz qo'yayman. tepaga chiqadigan bo'lsak, Мы взлетим deydimi, deydi. Да. Shunaqa. Xullas.